Bu Zarbul Masal Unvonul Bayon degan kitobda keltiriladi. Bedana bolalarini uchirma qilgandan keyin nasihat qildi. Bolajonlarim, endi onamiz og'zida bizga nasibamizni olib keladi deb kutmanglar. Endi qanot chiqazdinglar, o'zinglar uchadigan bo'ldinglar. Endi meni nasihatim sizlarga, tinglanglar. Nasihatimga amal qilsanglar, bu musaffo osmonda uchib, yerdan rizqingizni terib yeb yurasiz. Qiynalsangiz ham har joy har joylardan topib, oz bo'lsa ham bitta ikkita topib, qanoat qilib rizqingizni yeb yuring. Bir xil joyda ko'pgina sepilib, yonida suvlari ham qo'yilgan bo'lsa bormang. U odamzod degan bir toifa borki, qushlarga tuzoq qo'yadi. Ko'pgina sepib qo'yadi-da, o'sha yerga qo'nib, o'sha donidan yeyishingiz bilan domiga ilinib qolasiz. Yo butun umriga qafasga qo'yib, sizni yig'ingizni eshitib maza qilib o'tiradi, yoki so'yib sho'rva qilib ichib yuboradi, yoki o'zizga o'xshagan bir bedana bilan urushtirib rohatlanadi. Ming alhazar, ming alhazar unaqa ko'p sepib qo'yilgan joylarga bormang. Shuni ona bolalariga nasihat qilib, bolalariga oq fotiha berdi. Bir bolasi u yoqdan, bu yoqdan cho'qib uchib yurdida, bir payt bunday qarasa, o'sha qiynalib topib yurgan narsasi ko'p turibdi bir joyda. Yonida suvlar ham, hamma narsa yaxshi. Bildi, onam aytgan tuzoq shu bo'lsa kerak, dedi-yu, bitta cho'qiyman dedi. Bitta cho'qiganimda domga ilinmasam kerak. Deb bitta cho'quvdiki, u qiynalib topib yurganidan shirinroq totib ketdi bu. Ikkinchisini cho'qidi, uchinchisi, to'rtinchisiga ketuvdiki, lap etib domga ilindi. Bedanovoz kelib qo'liga bedanani olganda, bedana, ha, beamalligim qursin, ha, beamalligim qursin, boshimga baloga o'zim sabab bo'ldim dedi. Bedanovoz hayron bo'ldi. Sen gapiradigan bedanamisan? Ha, gapiraman man. Endi qafasingga qo'yib meni qul qilib yig'imni eshitib yotasan, yo o'zimga o'xshagan bilan urushtirasan, yo sho'rva qilib ichib yuborasan, so'yib, shu uchovidan bittasini qilasan dedi. Yo uchta nasihatim bor, shularni eshitasanmi? Bedanovoz bedanaga qahat kelganmi? San nasihatingni eshitsam eshitay, qani ayt nasihatingni. Birinchi nasihatimni kaftingni ochib turasan, kaftingda aytaman. Ikkinchisini uchib daraxtda aytaman. Uchinchisini uchib ketayotib aytaman. Bo'pti deb bedanovoz qo'lini ochdi, bir silkinib bedana o'ziga kelib oldi-da, qo'lingdan ketgan baxtga hech qachon pushaymon bo'lmagin. Ketgan narsani qaytarib olaman deb obro'yingni tushirmagin. Ketgan ketadi. Ko'p odam ketgan baxtimni qaytaraman deb obro'sini tushiradi, bir kasalga uchraydi. Allohga qo'y, sabr qil, Alloh o'zi yana qaytarib beradi. Dedi-de fır etib daraxtga qo'ndi. Sizlar insonsizlar, Alloh sizlarga aqlni juda katta bergan. Bir gapni eshitsang, aql tarozingga qo'ygin. To'g'ri kelsa qabul qil. Ho'kiz tug'ibdi desa ishonib ketavermagin. Bir inson to'g'risida bir gap gapirsa ishonib ketavermasdan Xudo bergan aqlga bunday tarozisiga qo'yib, shu gap rostmikin? Shu meni do'stim meni ketimdan shunday ig'vo qilganmikin, rostmikin yo bu bo'xtonmikin? Bir odamni yomonlasa qo'shilib, g'iybatiga qo'shilib ketavermagin. Bir masala eshitsang oyat hadisga to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Buni bir o'ylab ko'rgin. Oyatda bormi, hadisda bormi? Gaplar ko'p, betayin gaplar ko'p, asosi yo'q gaplar ko'p. O'sha so'zlarni hammasini o'ylab, asosini qilib keyin ishongin. Dedi bir sinab ko'ray dedida bedana ham. Ey bedanavoz, mani so'yganingda, qornimni yorganingda tuxumdek gavhar bor edi ichimda. Butun bir shaharni sotib olarding u gavharga. Dediki bedanavoz o'zini o'zi urib, ko'taraverib, voy man nasihatingni tinglamay so'yib gavharingni olmayman. Xudo bergan ekan uchirib o'tiribman deb yig'labdi. Ancha o'ziga yig'lab kelib, bo'pti endi uchinchisini aytib qo'ya. Ey beamal. Men bir marta beamal qilib baloga yo'liqib zo'rg'a qutuldim. Sen hozir ko'zimni oldida ikkita nasihatga amal qilmading. Qo'lingdan ketgan baxtga pushaymon bo'lmasam yarim soat o'zingni urib mana yig'lading. Ikkinchisi, men bedana bo'lsam menda gavhar nima qiladi nodon? Shu aqlingga sig'madimi? Ha bo'pti, uchisini ayt, yo'q. Beamallarga so'z zoyi, so'z bekor.